ko'pchilik tanishib, bir-birimizni yaxshi bilib turmush qurdik deyishadi. Aslida to'ydan keyin haqiqiy tanishuv boshlanadi. To'ydan keyin, nikohdan keyin odamni qanaqaligi ochiladi. Haqiqiy insonning yuzi to'ydan keyin ochiladi. Shuning uchun ham ko'pchilik tomonidan qaynona kelin, qaynota kuyov o'rtasidagi munosabatlar buzilib ketishiga sabab mana shu insonlikda o'zini xarakterda yuzaga chiqishi bo'ldi. Misol uchun qiz bola ayol sifatida ulg'aya boshlaydi va o'zini jamiyatdagi hurmatini topa boshlaydi, kelin bo'lib. O'g'il ham o'smir bo'lib, yigit bo'lib to'ydan keyin o'zini erkak sifatida ko'ra boshlaydi va o'zini qaysir ma'noda jamiyatda, oilada o'rni bo'lishini xohlaydi. Va ana shunga atrofdagilar qaysir ma'noda to'sqinlik qiladi, bilib-bilmay ko'nglini olib qo'yadi. To'ydan keyin erkaklik g'ururi yanada ko'payadi. Oilada mas'uliyat ko'payadi. Mana shuni bilib olishimiz kerak. Hamma insonlar to'ydan keyin haqiqiy tanishib oladi, bir-birini yaxshi taniydi. Assalomu alaykum O'zbekiston.